Azroq samirsan bo'ldi deyotgan har qanday do'stimiz o'qib qolsanglar, oyda 3 kilodan 5 kilogacha, 7 kilogacha tarafda normal badan og'irligini oshirsan bo'ldi. Tinim bek ojiz, o'roq, odatda shuncha quvvatli tamoqlarni iste'mol qilma. Odatda kishilarga qaraganda shuncha mo'l quvvatli yemeklarni iste'mol qilib baqdim. Shuncha mo'l bo'lgan oqsillarni iste'mol qilib baqdim. Samirtish mahsulotlarini iste'mol qilib baqdim, lekin badan og'irligimda 1 kilo o'zgarish bo'lmadi, unumini ko'rmadim. Yegan non foyda qilmayotdi. Yeganim chiroyim faqat chiqmayotdi. Shu sababdan putqunlarim mag'dursingan, putqun isimaydigan, o'ltirib qopqanda bosh qaydigan, ko'z oldim qorong'u olishadigan. Mushunda ahvollar ko'rilyotdi. Mushuning qarta haqiqiy sap tabiiy bir ishonchlik mahsulot topolmayotman deydigan do'stlar bo'lib qolsanglar, mushu filmga haqsiz yurakdan berib o'tgandan keyin inkas rayonining xo'p belgilarini ko'plab yo'llovchilar birga ostidagi yulduz belgisini bir besib o'tgach, sizlarga o'xshash o'riq ovoq do'stlarga mushu filmni to'liq bir yo'llayapsanglar do'stlar. Shu o'riq ovoq do'stlarimiz foydalanib bizniki önümünü bir kapalet hesap berayotgan mahsulotimiz mayli kichiklar bo'lsin, mayli cho'nglar bo'lsin, mayli erlar bo'lsin, mayli ayollar bo'lsin, o'rtaq iste'mol qilishga tamoman mos keladi do'stlar. Hech qanday ximiylik, hormonlik tarkib yo'q. Oshqozon, taljiga, börekning xizmatini, ya'ni ichki a'zolar xizmatini yaxshilab turib, ozuqliqlarni badanga shumirilish ilgari surib turib, bir bosqichda 5 kilodan 7 kilogacha, 8 kilogacha tarafdan normalni samirgili, badan ig'liqni oshirg'ili bo'ladigan, iste'mol qilishni to'xtatgandan keyin keyiniga yenib olmaydigan, haqiqiy sap tabiiy bo'lgan mahsulot. Agarda mening mushu mahsulotni iste'mol qilgim bor, badan ig'liqni oshirg'im bor, samirgim bor, qon quvvat to'liqlab badanimni quvvatligim bor, men iste'mol qilaman, siz rost yuqorida degandek unumga kapolat qila olamsiz degan do'stlarimizga unimiga bir kapolat qilaman do'stlar. Mushu mazmunni saqlab, agarda men degandek unimni ko'rolmay qolsanglar, pulinglar %100 to'liq qaytariladi. Mening barliq filmlarimni ko'rib chiqsanglar bo'ladi. 3 yil bo'ldi, unimiga bir kapolat qilyapmiz do'stlar. 3 yil jarayonida biz mahsulotning unumi jihatda bir xaridorga qarab qolmadik do'stlar. Shunga iste'mol qilg'isi bor do'stlar bo'lib qolsanglar, mush ustiga chiqarib qo'ygan Abdullajon 2777 unlarni qo'shash orqali yoki mushu 173 99 03 2777 unlarni qo'shash orqali men bilan bevosita aloqalashib bizning unumi kapolat hesab berayotgan mahsulotimizni sizlar iste'mol qilsanglar bo'ladi. Yana deb qo'y bizning mahsulot unumi bir kapolat do'stlar. Avval iste'mol qilinglar, undan keyin baho beringlar.